Selam dostlarım, bарлıq işləringizni qoldirib, tezrək əkiyyət tыңlarga kelingіз. Bugun men sizga Qozlar oq qishlar deb atalgan rus xalq əkiyyətin söyləyəcəkman. Bir qort bilan qo'rshiq turganlardi. Ularning qizi bilan bolalari bo'lgan. Bir vaqt qort bilan qo'rshiq bozorga borga jinganlar. Qizim, biz bozorga boramiz. Sen uyda o'tir. Kichkina iningni qara, u bir qo'yada ketib yurmasin. Biz senga yangi ko'lmak olib qaytiribmiz deganlar. Sizdan qizning achisi bilan anisi chiqib ketganlar. Qiz anisi aytganlar turunda unutib, inisin teraza qirindagi shiramga o'tirtganda o'zi o'ynarga chiqib ketgan. O'yin bilan mavg'ib, u inisin butunlay unutgan. Shu shok kutmaganda allaqoyan Qozlar oq qishlar kelib chiqqanlar. Molayni qoyatlarına o'tirtganlar da olib da ketganlar. Qiz uyga qaytsa, inisi yo'q. Qishqirib da qoriy. Eli tugunda, eli munda yugri. Inisi hamon yo'q da yo'q. Shundan bosiga yugurib chiqa da yiroqdan Qozlar oq qishlar ishib borganini ko'ra. Qiz menim inimni shular olib ketganlardir ali deb, ular ortidan ketdi. Qozlar oq qishlarining balakay bolalarini urlaganlarini eshitgan bularning qiz bek uzoq yugura turg'ach, bosida bir mish uchrata. Mish aytali, Qozlar qaysi yoqqa ishdilar? Menim orish qobartmamni oshasang aytam. Ida men budayni qinda oshamayman. Shundan mish qizga bir nida aytmay. Qiz tag'in yugura boshli shulshaq bir olmag'ashni ko'ra. Olmag'ash aytali, Qozlar qaysi yoqqa ishdilar? Menim qirg'iy olmamni oshasang aytam. Ida men bokshada o'sganida oshamayman. Olmag'ash bir so'zda aytmay, qiz tag'in yugura boshli. Bir zaman o süt yılğasına kelib chiqqan. Yılğaning yorlari kisaldan yasalgan bo'la. Yılğa aytali, Qozlar qaysi yoqqa ishdilar? Kisal bilan menim sütimni oshasang aytam. Yo'q, quyda men qo'ymoqda oshamayman. Yılğa bir so'zda aytmay. Qiz tag'in yugura boshlaydi. Ona o'rmonlarda adashib bek uzoq yurishga to'g'ri kelardi. Lekin baxtga kirpishray. Qiz uni tibib jibarmoqchi bo'ladi. Lekin inalari qadaluvidan qo'rqadi. Kirpi ko'rmadingmi? Sen Qozlarning qaysi yoqqa ishqonini deyur. Men ko'rmadim de kirpi. Lekin shulayda men senga bir yumg'oq beram. U qayerga qarasa, sen shunda bor. Qozlar oq qishlarni tobarsың. Qiz kirpiga rahmat aytdi da yumg'oqni oladi. Onu tegeratib jibara, u bek tez tegerab ketdi. Yumg'oq tegari turg'ach, o'rmonga kelib kira. O'rmonda tovuq oyoqlari ustida bir yurt turar ekan. Yurt ishida o'birli qo'rshiq siyak oyoq o'tira. Qizning inisi teraza qarshisida oltin yumurqalar bilan o'ynab o'tirar ekan-di. Opasi inisini ko'rib oladi, ko'tarib olib ketadi. O'birli qo'rshiq boshini ko'tarib qarasa, molaydan jillar iskan. U ular ortidan qo'rg'a Qozlarni jibara. Qozlar oq qishlar ishib ketadilar. Qiz ortidan quvalar bular. Endi qo'ya borgan. Olda süt yılğası og'ib turar. Yorlari kisalgina. Qiz anga yilg'a yashirmini dey. Osha menim kisalni dey. Boshqa chora yo'q, qiz oshiy. Yilg'ani yer ostida yashira. Qozlar qizni ko'rmish yashib ketadilar. Qiz qochgan yerdan chiqadi, yilg'aga rahmat aytadi. Qozlar kiri ishib kelarlarda tag'in bolalarni ishratalar. Endi narsa ishlarga qiz olmag'ashni ko'rib oladi. Olmag'ash, sen xor yashir meni dey. Menim qirg'iy olmamni osha. Qiz tezgina olmani doshi. Shunda olmag'ash uni butoqlari bilan ishiqlay, yaproqlari bilan qoplay. Qozlar ularni ko'rmishashib ketadilar. Qiz shig'ada inisi bilan tag'in olg'a yugura boshlaydi. Qozlar ularni tan ko'rib olalar, tag'in ortlaridan quva boshlaydilar. Shu orada qiz yo'lda bir mish ko'rib oladi. Mish
миш, яшел жинхар безне, ди кыз. Минем арыш кабартманы аша. Кыз тиз генә кабартманы ашый да, энесе белән мишкә кереп утыра. Һәм мишнең капкасы ябылып та куя. Казлар кычкыра-кычкыра очып йөриләр дә, бер нәрсә таба алмагач кире очып китәләр. Ә кыз энесен алып өенә йөгерә. Тиздән әнисе белән әтисе дә базардан кайтып керәләр. Менә шулай, дусларым, сез дә әти-әниләрегезне тыңлагыз. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз!